Mana tanishib ham oldik. Qorningiz ochqami? Ha, yuring, biron yoqqa boramiz. Ha, hozir enam qancha narsa berib jaruvdi. Meni kelinimga deb qarang mana. Mana uni Abdurahim bobomlarni ana pomidordan yasaganmiz bu sousni. Ichida somsasi ham bor. Mang, somsa qo'shib yeymiz. Rahmat. Enam jopqan mana ikkita nonni enam o'z qo'llari bilan jopqanda kelinimga deb berib jardi. Voy, rahmat. Bu hali hammasi emas. Sizga hali eng zo'r sovg'am turibdi. Voy, nima? Enam o'z qo'li bilan jopgan kompotini berib jardi. Qarang, hammasi tabiiy-da. Voy, ha, yaxshi. Lekin bitta shartim bor-da. Voy, shuncha narsadan keyin yana qanaqa shartingiz bor? Mana kompot ichib bo'lgandan keyin bankasini bo'shatib berasizda, enam urishadida bo'lmasa. Bu yili ham jopsa keyin birga olib kelamiz. Qarang, yaxshi yigit, bu kompotingizni ham, somsa bilan sousingizni ham o'zingiz bilan olib ketavering. Biz bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz. Sog' bo'ling. Ey! Ha, mayli. A, bu meni chiroyimga arzimayman deb o'ylabdi menimcha. Ha, mayli. Yaxshiyam shu kompotni olib ketmadi. Bo'lmasam bu bankasini qaytarib beradigan qizga o'xshamaydi-da. Ay pish pish megum pishi kori dada.